sigaret tabiiy narsadan olardimi nima bu deb u uh, harom emas deb bir biz yoshlarni noto'g'ri yo'lga boshlayotgan odamlar uchrayapti ha bu tabiiy narsa harommas deb yoshlarni ongini zaharlayotganlar bor ekan shuning uchun kimi bo'lsa eshitavermanglarda shunaqangi odamlarni manga olib kelinglar shu tabiiy harom emas deyayotganlarni bir gaplashaylik shuni tabiiy haromligini man unga isbotlab beraman xudo xohlasa tabiiy odamni ahlati ham tabiiy narsa lekin o'shalarga aytinglar shuni noto'g'ri bo'lsa ayting aytingtabiiy ekandi uraversa unda go'ngni ham quritib pop yasab bersangiz olaverarkanda ular kim aytdi хimikat haromu tabiiy harom ko'k nor nima bo'lmasa ho'p sigaretni haromligi bittasi isroflik uchun harom ikkinchisi dinimizda sog'liqqa zarar qiladigan narsalar harom bo'ladi bolalar bilib olinglar shuni harom degani katta gunoh bo'lmaydi degan olloh yomon ko'radi degan yomon ish degani chunki olloh o'zlaringni o'zlaring halokatga tashlamanglar ya'ni zarar bo'ladigan ishlarga o'zlaringni urmanglar degan shuning uchun bu kuni aytdim shekilli noz sigaret chekmanglar chekishni boshlaganlar tashlashlaring hozir oson chunki endi bir yil ikki yil bo'ldida boshlaganlaringa yani. tashlashlaring oson tashlab olinglar hozir keyin sinfda kim noz sigaret cheksa o'qituvchiga dadasiga akasiga amakisiga tog'asiga aytaveringlar tinmay uraversin ular shunda tasaoi aytib beringlar iloji bo'lsa rasmga olib tashlab beringlar akasiga dadasiga mayli xafa bo'lsin mayli ko'rishmay qo'ysin mayli orozilasin yigirma yildan keyin rahmat aytib keladi oldizga ayting uni dadasiga ayting o'g'ligiz noz chekyapti sigaret chekyapti qizlar bilan yuribdi yo chilim chekyapti kalyan chekyapti deb hozirdan aytinglar chunki hozir haligi o'smir yoshi deydi podростковый yosh deydiku shu yoshda odam jiccha o'ngga chapga bo'lib yuradigan paytlarida shunaqa paytda bir birlaringga yordam beringlar bolalar ya'ni yordam nima olloh qur'onda tavanu alal birri va taqvo deganda yaxshi ishlarda chiroyli ishlarda bir birlaringga yordam beringlar degan yordam beringlarki ayting o'ziz chekma ichma o'qima bu deb agar gapinizni olmasa rahbarlarga ayting maktabni direktoriga ayting dadasiga aytib bering amakisiga aytib bering odatda amakimizdan dadamizdan akamizdan yoshligda qo'rqib yuradiyu berkib chekadi chekadigan dam chekib borgan og'zini chayqab zuvachka chaynab boradi uyiga bechora xuddiki dadasi yani bilmay qoldi xudo ham bilmaydigan xudo biladiku buni Kekin keyin o'shanaqangi chekadigan bolalarni yo o'g'lasalar o'g'nanglar yo ulag'a bolalar bilan yurmanglar chunki qozonga yaqin yursang qorasi yuqadi deb bekorga aytilmagan yaqin yurmanglar o'shanaqa bolalar bilan